Sizni ham istoriyangizda qanaqadir notanish jinnicha bir индийский musiqalar chiqib kelyaptimi va трендовый musiqalar chiqmayaptimi? Buni настройка dan to'g'irlasa bo'ladi. Keling, siz bilan birgalikda buni to'g'irlaymiz. Buning uchun tepadagi uchta chiziqchaga kiramiz, pastroqdan "Тип аккаунта инструмент" ga kirib, профессиональный akkauntga o'tkazamiz. Bloger bosamiz, профессиональный akkauntni bosib, авторы tanlab qo'yamiz. Agar siz o'zingizni mahsulotingiz sotuvi yoki blogingizda kontent g'oya topishga qiynalayotgan bo'lsangiz, man o'zim blogimga 80 095% jonlilik darajasi bilan obunachi olib kirgan va sotuvlarimni yo'lga qo'ygan maxsus formulamni o'zimni Insta Aktiv kursimda hamma sirlari bilan o'rgataman va sotuvlaringizni hamda просмотр laringizni oshirishga yordam beraman. Sizni shaxsan man va kuratorim 24:7 nazorat qilamiz va hamma savollaringizga javob beramiz. Mobilografiya, stories making, vizual darslarini, profilingizni sotadigan оформление qilishni, sun'iy intellekt darslarini hamda blog rivojlantirishni noldan mana shu Insta Aktiv kursida o'rganasiz. Kurs haqida yanada batafsil ma'lumot olishi va kursga katta chegirma bilan qo'shilishni xohlasangiz, hoziroq "aktiv" so'zini yozib qoldiring.